Assalomu alaykum hemşirler. Ben hazır ders sözleştim burun. Sizlerge muşu uyda tabiiy halda kirim qaynatish usulini bir öğütüp ötey. Bu kirim qaynatish uchun ketadigan materiallar mana bu 500 gram süt, 500 gram şeker, 50 gram un, 4 tane tuxum. Mana buni tayyorlab oldik. Andan keyin mushu 500 gram sütümüz, 500 gram şekerimiz, 50 gram unumuzni javurga silib, undan ilashtirib olamiz. Unda ilashtirib bo'lgandan keyin andan keyin o'tga qo'yib, shekarni eritib olamiz. Endi biz bu aralashmamizni undan o'tga qo'ymay turib, mushta ilashtirib, bir-biriga mana o'zlashtirib olamiz, canımlar. Hozir undan ilashtirib, mushu un, şeker, süt hammasi undan aralashib, shunda aralashib bo'lgandan keyin buni opirib, o'tga qo'yib, yana to'xtamay mushundaq ilashtiramiz. Endi tuxum, süt, avvalgi süt bilan şeker, uning aralashmasini o'tga qo'yishdan burun mana 4 tane tuxumimizni undan ilashtirib tayyor qilib olamiz. Bunu undan aralashtirib, mana shunday aralashtirib, chilib tayyor qilib qo'yamiz. Endi bu süt, şeker, uning aralashmasini o'tga qo'yib, to'xtamay aralashtirib, shekarni eritamiz canımlar. Shekarni undan eritib olamiz. Mana shunday to'xtamay ilashtirib, endi issiq o'tib, mushu shekarimiz erigandan keyin mana bu tuxumimizni mana shunday zip holatga qo'yib, yana to'xtamay ilashtiramiz, canımlar mana. To'xtamay ilashtirib turamiz. Bo'lmasa bu bek zil tik tutib ketadi, tik tatib ketadi. To'xtamay ilashtirib tursak, tik tatib ketadi. Mana zip holatda shunday qo'ydik. Endi buni shunda to'xtamay qo'yib, bu sütimiz qaynagan sari bu tuxumimiz buning ichida pishib, bu bir xil halga holatda quyuqlashida, halgudek bir xil quyuq holatga keladi. Mana canımlar to'xtamay aralashtiramiz. Bu hozir shekarni erib bo'ldi, tuxumni asosdan aralashib, qo'yilish tartibiga qarab mavdi. Qaynadi, bu qaynabmi, yana to'xtamay shunda ilashtiramiz. Mana shuni bilan bu mana shunda qo'yildi, ko'rdinglarmi? Mana halga holatda mana shunda qo'yildi, mana to'xtamay ilashtirdik. Endi buni o'tdan ayirib, evilib, muzlatamiz, canımlar. Mana canımlar, bu qaynatgan kirimimiz endi mana shundaq qo'yiq darajaga keldi. Endi buni qo'yilgandan keyin o'tdan ayirib evaldik, mana. Endi buni o'tdan ayirib elib, undan muzlatamiz. Ana ma qish faslida pek muzlatib etmasak ham bo'ldi. Nimishga desanglar, seriqmaysal to'g'ri bo'ladi emasmi? Shuni bilan ko'ptirish uchun sal ilmonroq qiziq vaqt qo'ysakmi, uning ko'pishi texmi yaxshi bo'ladi. Seriqmayninki erib yumshoqroq, ko'pishiga mavsal issiqroq vaqtda ko'ptasak, ashunga ko'p yordam bo'ldi ekan. Endi bu karimimiz undan muzlagandan keyin buni 1 kilo seriqmay bilan undan ko'ptirib evalamiz. Undan keyin bu ko'ptirib evalganda hosil bo'lgan qaymoqni har xil qat-qatlarni chaplashga, tatar tort, shokolad tort deymiz, har xil tortlarni gullashga ishlasak shunda muvofiq bo'ladi, ham quvvatlik, ham yeyishlik bo'ladi. Andan keyin endi bu kirimni qaynatib qo'yib, darhol ishlatish ehtiyojingiz bo'lmasa, buni yana botilga qachilab, benshanga sep qo'yib, ishlatadigan vaqtingizda elib, 1 piyola seriqmay bilan 1 piyola kirimni aralashtirib ko'ptasingizmi bo'ladi.